Yil davomida litsenziya talablarini bajarmagan 8 nafar xonandaning litsenziyasi muddatidan avval tugatilgan. Avvalroq O'zbekkonsert davlat muassasasi jurnalistlar uchun 2017-yilda amalga oshirilgan ishlar yuzasidan hisobot taqdim etgan haqida xabar bergan edik. Unda so'zga chiqqan muassasa direktori Odiljon Abduqahhorov prezident Shavkat Mirziyoyevning 3 avgust kuni O'zbekiston ijodkor ziyolilari bilan o'tkazgan yig'ilishi san'atkorlar faoliyatida muhim o'rin tutganini ta'kidladi. Prezidentning nutqida keltirilgan tanqiddan so'ng barcha san'atkorlar faoliyati qaytadan o'rganib chiqilib, zaruriy choralar ko'rilgan. Faoliyatining ayrim turlarini litsenziyalash to'g'risidagi O'zbekiston Respublikasi qonunining 22-24 moddalari hamda O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 2015-yil 9-dekabrdagi 354 son qarorining 1 ilovasi 37 bandiga asoslanib, O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Tohir Sodiqov, Nihol mukofoti sovrindorlari Shahnoza Otaboyeva, Bunyodbek Saidov, Dilmurod Sultonov, Sharof Muqimov, xonandalar Xadicha Qurbonova, Sherali Bekmurodov, Aziza Niyozmetovalar litsenziyalari tugatildi. Muassasa tomonidan O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Rayhon G'aniyeva, xonandalar Munisa Rizayeva, Shohjahon Jo'rayev, Argonov Shahriyor, Komil Fozilov, Sarvar Azimov qattiq ogohlantirildi, deydi Odiljon Abduqahhorov.